Kenjayeva ham o'rin egallagan, mana hozir u bizning diqqat markazimizda. Sabina Toshkenbayeva to'p bilan o'zining dasturini bizga namoyish etib beradi, tomosha qilamiz. Albatta sportchimizga omad tilab qolamiz. Ushbu yo'nalishda eng yuqori natijani qo'lga kiritishga tilakdoshmiz. Mana shu tarzda start oladi Sabina Toshkenbayevaning dasturi. You are my best friend, you are my everything. Suddenly now, you are the best of me, the reason that I believe. Suddenly now, and I darajada to'p bilan o'z chiqishini bizga namoyish etib berdi Sabina Toshkenbayeva. 2019-yildagi O'zbekiston chempionati oltin medal ko'p kurash bo'yicha qolaversa xalqqa hamda lentada bajariladigan mashqlarda oltin medalni qo'lga kiritgan, to'p hamda bulavadagi dasturida esa kumush medallarni rasmiylashtirishga muvaffaq bo'lgan. Haqiqatan ham to'p bilan a'lo darajadagi urinishni bizga namoyish etib berdi. Dasturda Tatyana Volojanina 22 deyarli mukammal tarzda amalga oshirib berdi o'zining chiqishini. Ko'ramiz endi hakamlar tomonidan bildirilgan munosabat qanday bo'ladi ushbu dastur uchun. Navbatdagi ishtirokchini gilamga taklif etamiz. Bu Yeva